ayolini armonlarini o'ldiray deb, yo'qchilikning gullarini soldiray deb, ro'zg'orini kam ko'stini to'ldiray deb musofirda yurgan aka-ukalarim. Vatanda yuragingiz tinmay ursin. Omad va baxt sizga doim yuzin bursin. Parvardigor sizni doim qo'llab yursin. Musofirda yurgan aka-ukalarim. Hech bir inson ko'rsatmasin sizga zavol. Sog'inchlardan dilingizda ko'plab savol, uyga qayting rizqingizni terib halol. Musofirda yurgan aka-ukalarim. Ayolingiz mushtoq nurli yuzingizga, rizqingizni terib qayting izingizga, to'ylar qiling, kelib o'g'il qizingizga. Musofirda yurgan aka-ukalarim. G'oyibona qalbingizni asta silay, to'lib toshgan sog'inchingiz dorga ilay. Allohimdan sizga sabr bardosh tilay. Musofirda yurgan aka-ukalarim. Sog'inganda suratingga qarab qo'yib, salkam 3 yil yashayapman bag'rim o'yib. Musofirlik peshonamga yozilibdi. Ona mehrin bera olmadim senga to'yib. Bugun vijdon azobida og'rindim-ku. O'g'ilginam, seni juda sog'indim-ku. Ha bilaman aytmasang ham, o'ying bizda. Katta bo'lib qopsan o'sib bo'ying, bir ozchida o'g'ilginam biz boraylik. Nasib qilsa, qalamizda sening to'ying. Suratingni o'pib quchib, ovundim-ku. O'g'lim seni, bugun juda sog'indim-ku. Ne qilaylik taqdirimiz ekan shunday. 3 yil o'tib ketdi mana, qora tunday. Ishonaver o'g'ilginam onajoning. Tashlab ketmas ayriliqqa endi shunday. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sultan Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Endi buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'li oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ololmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Lardan shu bolamga yordam berib oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolam tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarni ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin, ilohim. Inshaalloh.